Barchaga assalomu alaykum. 6-chi darsimizda davom etamiz. Demak, bugun Gromax paketida model sistemaga ion qo'shishni ko'rsatib o'taman. Demak, umuman oqsillarnimi yoki DNKni yoki biror bir polimerlarni modellashtirganimizda sistemamizda qanaqadir bir negativ yoki pozitiv zaryad hosil bo'lib qolishi mumkin. U zaryadlarni ionlar qo'shish orqali biz umumiy sistemani neutral ko'rinishga keltirishimiz kerak. Bu siz va biz bilgan ionlar, masalan, xlor va natriy ionlari o'sha osh tuzi suv bilan qorishganda quyidagicha atrofida suv molekulalarini o'ziga tortadi. Misol uchun xlor bu negatively charged. Demak, o'tgan safar darsimizda ko'rsatib o'tganimda o'sha vodorodlarda plus partial zaryad, kislorodda esa negatif partial zaryad bo'ladi. Ko'rib turganingizda ular quyidagicha ionni atrofiga tortishadi. Hozir biz shu narsani Gromax'da bajarib ko'rib, qani suv molekulalari ushbu ionlar orasida quyidagicha joylashadimi yo'qmi tekshirib ko'rishimiz mumkin. Umuman biror bir hujayralarda asosan 0.1 yoki 0.15 molar darajada sistemaga asosan ionlar qo'shiladi. Biz ham modellashtirish maqolalarni o'qib chiqib, ma'lum bir sistemani ko'rayotganimizda, o'sha maqolalarga asosan o'sha ma'lum bir molda sistemamizga ionlar qo'shishimiz mumkin. Demak, Gromax'da ion qanday qo'shiladi? Bunda biz gen-ion komandasidan foydalanamiz. Demak, gen-ion komandasi sistemadagi suvlarni o'chirib, o'rniga ion qo'yib beradi. Va umuman gen-ion komandasini ishlatish uchun bizga TPR fayl kerak bo'ladi. Demak, gen-ion komandasini ishga tushirganimizdan keyin koordinata va topology faylda update qiladi-da. Misol uchun koordinata fayldan suv o'chirib tashaladi, yangi koordinata fayl generate qilib beradi. Topology deb olsa esa qancha ion qo'shilgan bo'lsa, o'shuncha ionni soni bilan ko'rsatib qo'shib beradi. Demak, keling. Avvalgi darsimizda step by step hammasini ko'rsatib o'tgandim. Qanday qilib sistema minimizatsiya qilinadi, qanday qilib NVT va MPT ansambldan foydalanib simulation qilinadi. Ko'rsatib o'tgandim. Demak, bizda oxirgi sistema NPT da kelib to'xtagan edik. Demak, mana NPT da TPR bor. Biz keling shu NPT TPR ni olib, biz ion qo'shib ko'ramiz. Demak, mana GMX gen ion komandasi. Keling, boshlaymiz. Mana biz demak S minus S deb NPT ni ko'rsatamiz. Minus O, misol uchun ion groga chiqardib buyruq beramiz. Va keling, mana ionni ko'rsatyapmiz. Minus P name, bu pozitiv name degani. Demak, soni minus number of positive, misol uchun boringani 10 ta qo'shaylik. Minus n name, negative name xlor va minus number of negative ions. Demak, 10 ta sistemamiz, e'tibor beringlar.
neutral bo'lish kerak. O'shaning uchun 10 ta pozitiv, 10 ta negatif ion qo'shyapmiz. Minus P topolojini ko'rsatamiz. Topolojini mana update qilib beradi. Ionlar sonini qo'shib va minus output ion group bizga generate qilib berish kerak. Demak, sistemada ko'rsatamiz, biz suv, ya'ni ikki gruppadagi ionlarni almashtirdingiz. Mana ko'rib turibsizlar, hozir 10 ta ma'lum bir o'sha boksdagi suvlarni, mana masalan uchun 51-chi suvni o'chirib, o'rniga natriy yo bo'lmasa boshqa suvlarni o'chirib, xlor ionlarini qo'shib berdim. Ko'ramiz. VMD ion nuqta grow. Açıp visualize qilishimiz mumkin. Create rep. Demek ions deb belgilab olamiz. Video ko'rinishida qilaylik. Mana sistemamizda shu tarzda ionlarni qo'shib oldik. Demek topolojini tekshirib ko'ramiz. Mana topolojide ham chirasini bu avvalgi suvlarimiz soni 510 ta edi. 510 ta bo'lsa, bu 490 ta bo'lishi kerak. Avval men o'zgartirgan ekanman, lekin sizda avtomatik tarzda o'zi to'g'rilab qo'yib beradi. Demak, topology tayyor bo'ldi. 10 ta ko'rib turganingizdek, 10 ta natriy, 10 ta xlor qo'shib berdi sistemamizga. Endi buni run qilib ko'ramiz 100 pikosekundga. Demak, bizga yangi ion grow hosil bo'ldi. Biz MPT MDP'den foydalanamiz. Ion grow topology ion TPR deb nom beraylik outputga. Mana generate qildi. Endi run qilamiz buni. MD run ion. Demak, taxminan 50 sekund davomida simulation qilib berar ekan. 100 pikosekund. Sistema ishlab chiqqandan keyin albatta grow fayl generate bo'ladi. ion.grow degan. O'sha faylni ochib, umuman boyagi prezentatsiyada ko'rsatganimdek, natriy va xlor ionlari atrofida suvlar qanaqa joylashib qoladi, shuni ko'rishimiz mumkin. Demak, mana simulyatsiyamiz tugadi. Ion grow. Ionlarni grafik kreatori ions deb ions deb belgilab olamiz. Ularni ko'rinishini biroz CPK Sverskiyada biroz oshiramiz. Mana sistemamizni ko'rishinglar mumkin. Mana bu xlor bo'lishi kerak, negatively charged. Mana vodorodlar atrofiga suvlar atrofiga vodorod tomoni bilan yig'ilib qolyapti. Demak, mana bu natriy ko'rib turibsizlar, mana kislorod suvni kislorod tomoni bilan tortishyapti. Umuman mana sistemamiz ishlab chiqdi, ion qo'shilgan sistemamiz. Umuman o'sha adabiyotlarda berilgan natijani beryapti bu yerda.
Demek GMX Gen-I'ın komandası ile iyon koşar yükemiz sistemine. Mumman Gen-I'ın komandasının başka opsiyaları var. Bunu GMX Gen-I'ın -H deyip, -help deyen komanda. H deyip koruş mümkün. Yani bu menü yazgı komandalar. S TPR veriladi. Bizde indeks var. Yok. -p topology -o output generate qiladi. Mana number of positive positive name. Umuman sizde sistemangizda ma'lum bir molda qo'shmoqchi bo'lsangiz quyidagicha ham komanda bor. Demek TPR ko'rsatamiz. Misol uchun ion 1 gru, misol uchun konsentratsiyani 0,5 molar deb belgilasak. P name, N name deb qo'yamiz. Bunda ko'rib turibsizlar, sonini ko'rsatmayapmiz, chunki avtomatik tarzda o'zi konsentratsiyani 0,5 molda qo'shib beradi. Misol uchun NVT'dan olib chiqarsak bo'ladi, farqi yo'q, chunki bizda avval generate qilingan bu TPR'lar avvalgi darsimizdan, misol uchun ion 1 guruhiga qo'sh desak, demak 0,5 molarda ko'rib turibsizlar, har biriga 5tadan ion qo'shib berdi. Shu tarzda sistemamizga ionni qo'shamiz, yo bo'lmasa misol uchun sistemamizda biror bir zaryadli var. Tor 5 zaryadli bo'ladigan bo'lsa, misol uchun plus yo minus bunu berib minus neutral degan komandasi ham bor. Neutral desa, o'sha sistemani umuman o'zi avtomatik tarzda aniqlab zaryadi qancha, o'sha zaryadni neutral qilish uchun yoki pozitiv yoki negatif ionni o'zi qo'shib beradi. Demak, Gromax'da Gen-I komandası mana shu tarzda ishlaydi. Sizlar ham mashq qilib ko'ringizlar, chunki avvalgi bergan fayllarimni mashq qilib ko'rgan bo'lsangiz, sizda bu fayllarni hammasi bor. O'shalarda quyidagi ketma-ketlikda mashq qilib ko'rishingiz mumkin. Savollar bo'lsa, kommentlarda yoki Telegram grupida yozib qoldiring. Vaqt topib javob berishga harakat qilaman. Hammaning ishlariga omad, xayr.